Un nafas hondo. Yetti geçe sana gelince bütün tenisi boş açtı. Bak. İki. Üç. Dört. Yelkeler sizi boş açtırayım. Beş. Kukri kafa sizi boş açtırayım. Altı. Bütün tenisi boş açtırayım. Yetti. O nefes aldı. Boş miye merkezizden sana boyu boylu kalbize düşüp on. Kalbizden uzun yolu boylu. Keng tabiatga chiqing. Keng tabiatga. Dengiz. Chiroyli bir tabiatni tasavvur qiling. Sohilda sayr qilib yurganingizni tasavvur qiling. Boshingizni tepasidagi osmonga, quyoshlarga, chaqalaklarga, oyog'ingiz tagidagi yerga, okeanga ahamiyat bering. Quyoshi yoqimli nurlari quyoshni bir iliq sizga taratayotgan nurlarga ahamiyat bering. Shunaqa yoqimli, shunaqa rohatbaxsh. Lekin sizga yoqimli bo'layotgan quyosh birdaniga yer yuzini isitdi. Daraxtlari, o'simliklarni quritib yuborishi, hamma joyda sahroga cho'lga aylantirishi, odamzotu hayvonlarni judayam behojat qilib kasal qilishi ham mumkin. Nechta nechta o'rmonlarni yonib ketishiga, nechta nechta hayvonlarni qirilib ketishiga, odamlarni kasal bo'lishiga va hatto dunyodan o'lishiga ham sabab bo'ldi. Lekin biz quyoshga nisbatan nafrat va g'azabda yashamaymiz. Quyosh quyoshligicha qoladi. Baribir uni yaxshi ko'ramiz. Oyog'ingiz tagidagi yerga ahamiyat bering. Qanaqa bir yoqimli nechta nechta daraxtlarni, nechta nechta o'simliklarni o'zida o'stirib undiradi, yam yashil holatga keltiradi, odamlarga rizq baraka beradi, dehqonlarga, chorvalarga yemish oziqa beradi. Lekin shu bilan zilzilalar bo'lishi, yer yorilishi nechta nechta insonlarni o'zini bag'riga o'zimni otashida kuydirishi mumkin. Nechta nechta insonlar mana shu yerda o'ziga oxirgi makonni topishga, yerda har xil falokatlar bo'lishi mumkin. Yer bizani siqib qo'yishi mumkin. Har xil holatlar bo'lishi mumkin. Lekin shu bilan yer yerligicha qoladi. Biza yerni urib, unga nafratimizni va g'azabimizni chiqarmaymiz.
yer-yerlikcha inson-insonlikcha qoladi. O'zingizni odamlar ko'p gavjum joyda tasavvur qiling. Odamlar sizni turtib ketishi, sizga bor g'azabini sochib ketishi mumkin. Odamlar har xil turli gavjum ko'chalarda o'zingizni yo'qotib qo'ygan bo'lishingiz mumkin. Lekin odamlar odamligicha qoladi. Odamlar har xil. Siz yaxshi deb o'ylayotgan odam yomon bo'lishi. Siz yomon deb o'ylayotgan inson yaratganni huzurida yaxshi inson bo'lishi mumkin. Inson insonligicha qoladi. Insonlar siz ularga qanaqa nom berishingizdan qat'iy nazar. Askash deysizmi, ziqna deysizmi, odam emas. Odam qatoriga umuman kirgizmasangiz ham odam odamligicha qoladi. Endi yaratganni his qilib ko'ring. Yaratganga nisbatan qancha talablaringiz bor? Ba'zi paytda nimaga degan savol tug'iladi sizda. Nimaga meni bunaqa yaratding? Nimaga meni xunuk yaratding? Nimaga meni kasal qilyapsan? Nimaga meni shunaqa ota-onamning qo'lida yaratding? Nimaga men kambag'alman? Nimaga men nochorman? Nega men shu holatga tushdim degan savollar ko'tariladi. Lekin yaratgan o'z holatida, o'zini ishida, o'zini vaqtida. Siz yomon deb o'ylayotgan vaziyatlar, sizga yomon ko'rinayotgan vaziyatlar, sizni boshingizga tushayotgan vaziyatlar aslida yaxshi bo'lishi, aslida juda ham o'rnida va vaqtida bo'lishi. Bir vaqtda, bir me'yorda hayotni o'zini qonun qoidasi asosida bo'layotganligini his qilishni boshlang. Va uchta so'zni o'zingizga ichingizda takrorlang. Men hayotimga roziman. Men hayot ssenariyimni qabul qildim. Men shu bergan taqdiringa minnatdorchilik bildiraman. Shukronalik bildiraman. Alhamdulillah. Men inson qilib yaratganim uchun, tafakkur, aql berganim uchun, aynan shu ota-onani qo'lida tarbiya qilganim uchun, shunaqa farzandlar berganim uchun, kasb-hunarim borligi uchun, mana shu yerdaligim, hozir va shu yerda mana shu kursdaligim uchun sendan minnatdorman. Chuqur nafas olib, butun taningizda shukronalikni oyog'ingiz uchidan boshingiz uchigacha his qiling. Va chuqur nafas olib, hayotingizda bor narsalarni ko'z oldingizga keltiring. Qalbingizdan chuqur nafas olib, qalbingizdan chuqur nafas olib, nafasingizni ushlab turing. Chuqur chiqarib, yana bir marta chuqur nafas oling. Va chuqur nafas olib, qalb ko'zingiz bilan dunyoga qarashni boshlang. Toza qalb bilan, nurli qalb bilan ko'zlaringizni ochsangiz bo'ladi.